Taqani nimaga osib qo'yishgan? Eh, bolaman, odamlar nimalarni o'ylab topishmaydi. Shu taqa baxt keltiradi deb osib qo'yishgan. Lekin bilib qo'y, buni turgan bitgani shirk, bid'at amal. Katta gunoh. Tushunding a? Ketdik. Dada, anavi taqani osib qo'yishgan. Ha o'g'lim, bu eski odat. Ilgarilari odamlar otda yurishgan, mashinada yurishmagan. Keyin mehmon kelganda otingiz uchun joy bor deb taqa ilib qo'yishgan. Oyi, nega buni osib qo'ygansizlar? Bilmasam bolam, bu joning osganlar. Yomon ko'zdan saqlaydi deb ishonishgan avvallari. Endi bilsak, bu biddat, shirik amallari ekan. Buni o'zi olib tashlash kerak, qizim. Nimalar deyapsiz? Qalampirmunchoqni xususiyatlarini bilmaysizmi? Mana pashsha bor, pashsha, chivin uni hidiga qochadi. Bolani chaqmaydi ham keyin. Bola tinch yotadi. Man beshigiz bor-u, beshigizdagi kana, yog'ochidagi qurtlar shuni hidiga o'ladi. Dada, bu ishi nimaga osishgan? Isiriqmi? Yomon ko'zdan, har xil jin shaytondan asraydi deb ayrim odamlar ishonishadi. Lekin bu ham gunoh, shirk amal. Afsuski, bilishmaydi. Bolam, hech qanday shirk emas bu. Ilgari tabiblar bo'lgan, ularni uylarini darvozasiga shu narsani ilishgan, shu yerda tabib yashaydi degan ma'noda. Keyinchi sanga o'xshagan sho'x bolalar shu tepib o'yin qilib ketmasin deb shunaqa yuqoriga ilishgan. Hozirgi zamonda ham isrof yomon ko'zdan asraydi deb o'ylaysizmi? Axir bu irim-sirim-ku. Voy bolam, qanaqa irim-sirim? Bu qoni foydali-ku bu. A, isiruvni bilmaysizmi xususiyatlarini? A, tavba qilib. Har qanday virusni, har qanday mikrobni o'ldiradi. Chillali uyga albatta isiruv tutatishardi. Mana Covid paytida ham a doktorlaringiz isiruvni bizga tavsiya qildi-ku, isiruv tutatinglar deb. Bu ham shirkmi, dada? Ha, bolam, bu ham shirk. Ey bolam, buni quritib biz qishda mazza qilib oshga solib yeymiz.